Voy, mana bu mashinani olib kelib zo'r qilibsan, jigar. Qalay? Zo'r. Naqdga 200-300 ming sotilyapti, adashmasam. Shunaqa. Manga 3 kunga yarim narxiga chiqaraylik. Ya, o'rtoq, uni limiti bor. Og'ayni, Lux Car Rentalni xo'jayini bo'lsang, o'zingni qo'lingda-yu. O'rtoq, qara, 50 tadan oshiq mashina bor. Xohlaganingni ol, lekin buni emas, lekin ularni ham yarim narxiga bermayman senga. Ha, qanaqa og'aynisan? Bitta choyxonada o'tirganmizami? 5 ol, bosh qotirmaginda. Yaqinligimiz hurmati bitta mashinadan chiqaraylik. Ertandan kelib mana Gentrainimi, Cobaltini ham olib ketaman. Biz yaqinmiz-da, to'g'rimi? Yaqin emasmizmi? Og'aynimiz, o'rtog'imiz deyapsan-u. Esingdami, mashinamni urib olgan paytlarimda? O'shanda qancha yordam beruvding, menga yordam berganmiding o'zi? Farzandim kasal bo'lib qolganda, yomg'irda kechqurun uyingga chiqib pul so'ruvdim esingdami? O'shanda yordam beruvmiding? Ha, aytgancha, mana shu ishni endi boshlagan paytimda odamlar ozgina uxlatib u yoq bu yoq qilib zararga qilgan paytimda qancha yordam beruvding? Bermaganman. Endi qaysi vijdon bilan yarim narxiga so'rayapsan? Og'ayni, klientlar kutib qoldi. Yaxshi narxlarda mashina kerak bo'lsa, ofisga kiraverasan. Charchama.